Assalomu alaykum, g'azal shaydolari. Mening borligim, boyligim g'azallarimdir. Meni har kun tunim shu g'azallarim bilan birga o'tadi. Kechalari bedor yig'lab, g'azallarim orqali haqqa nola qilib chiqaman. Mana shu g'azallarimni xirgoyi nola yo'lida sizlarga bugun havola etaman. G'azal emas. Zar dunyoni menga tutdi, boqdim zimdan, g'azal emas. Zar dunyoni menga tutdi, boqdim zimdan, g'azal emas. Maxluqotning oxirida payoni bor, azal emas. Yig'lab quchib o'pdim faqat oshiqlarni poygardini. Aqlimga ko'p ixtiyor berdim, ko'ngildan ul afzal emas. Telba ko'ngil ishq hajrida tutab-tutab yetdi arshga. Omonatni tandan bermay yetdim desam visol emas. Hayot erur boqiy olam paygohida quyi maqom. Sokinlikni amal tutdim, o'lim kelmay misol emas. Shoir darvish senga berdi shoirlikni kasbi inom. Shoir darvish senga berdi shoirlikni kasbi inom. Nigoh qilsam bitiklarim haqqa nola, g'azal emas. Gulxonaman. Sahra uzra Layli debam, Majnun kabi avoraman. Sahra uzra Layli debam, Majnun kabi avoraman. Yor yo'lida rangim so'nib, sariq xastik savoraman. Hijron o'ti qalbim yoqib, borlig'imni kuydirar. Tanam o'choq, jonim o'tin, samandardek gulxonaman. Kuyuk tanam yo'qdir hushim, alov bilan zap o'ynashib. Boshdan ruhim uchib ketgan, o'zligimdan begonaman. Haq yo'lida tuban ketib poklandimmi bilolmadim. Ma'rifatda g'azal bo'ldim, nolam hikmat durdonaman. Kimki mening dilim o'qsa, anga so'zim boldek yoqsa. Oshiqlarga bo'ldim habib, do'stiyorga nigoraman. Dunyoni qilsak elak tor, haqning o'ti qalbga yor. Dunyoni qilsak elak tor, haqning o'ti qalbga yor. Haqni debon o'tda kuygan, tanai jon yagonaman. Bo'lgin holi. Haqning so'zini eshit do'stim, shaytonlikdan bo'lgin xoli. Haqning so'zini eshit do'stim, shaytonlikdan bo'lgin xoli. Kibri havo, shoni shuhrat, manmanlikdan bo'lgin xoli. Nafsi balo zo'r to'fondir, jilovdari iblis shayton. Esni tutar sovuq shamol, shamollikdan bo'lgin xoli. Luqman halol yuzing yorug', husni xulqing a'lo bo'lsin. Loyqa bosar yomon illat tomonlardan bo'lgin xoli. Zarra misqol misqolida qilsang amal sharron yaro. Og'ir tutar hisob damli zamonlardan bo'lgin xoli. Darvishdir odamiylik qomusidir Qur'oni Karim. Darvishdir odamiylik qomusidir Qur'oni Karim. Odam zoti odam ersang, yomonlikdan bo'lgin xoli. Ayo do'stim. Ayo do'stim, ko'p og'irdir yer ostining dunyosi. Ayo do'stim, ko'p og'irdir yer ostining dunyosi. Ko'ngil berma jilva qilsa bu dunyoning giyosi. Yengil olib hazil bilmang kalomulloh oyatin. Tana so'nsa ruhiyatga qattiq botar jafosi. O'zga jonga qilsang azor, oxir bir kun qaytarlar. Senga tushar dod qismati, bo'lma ofat shaydosi. Haram moldan totma luqma, nafsi shayton tutsa mudom. Qusolmaysan, zorlanasan, do'zax bo'lar adosi. Qul Nurmurod, o'zingga boq, hech kim kirmas qabringga. Dod bo'lmasin mozor ishra ruhiyating nidosi. Payt bo'lmas. Kishi dardi nafsi balodir, o'zga bo'lak gard bo'lmas. Kishi dardi nafs balodir, o'zga bo'lak gard bo'lmas. Majnun holin bayon etsam, ishdan o'zga dard bo'lmas. Ko'rdim borliq dunyo ishin, ilmim birla elaklab. Kishi kechmay o'z nafsidan, chin oshiqdek mard bo'lmas. Parda ochib bayon qilsam oshiq shoir holini. Parda ochib bayon qilsam oshiq shoir holini. Haq o'tida qalbi yonmay qog'oz uzra bayt bo'lmas. O'zni dona chog'lab menga kimlar qilar nasihat? Botinimda haqning so'zi, bundan ortiq pand bo'lmas. Qul Nurmurod, dunyo g'alat, Yassaviydek ol o'zlat. Dam g'animat, jon omonat, bundan o'zga payt bo'lmas. Tinglaganlaringiz uchun rahmat, sog' bo'lingizlar.